eshiting siz qalit narsami ana kanakulani taamdan ular hozir ovqat yemaydi degan ma'no chiqaryapsiz qatrdan chiqti yimaydida o'tgan ovqat yerdi ular ovqat yerdi degan ma'no berasiz yer edi o'tgan zamondami ha o'tgan hozir ovqat yeyaptimi yemayaptimi misol slan shuni ayting hozir osmonda ovqat yeyaptimi aflahal mo'minun mo'minlar najot topdi o'tgan zamonda endi najot topmaydimi haqiqiy mo'minlar haqiqatan najot topadi ho'p o'tgan zamondaku haqiqiy mo'minlarni misol qilib keltiryapti alloh taolo o'tgan zamondaku yo'q oldingi o'tib ketganlarni misol qilib keltiryapti dahai mo'minlarga ki kim ergashsa dai mo'minlarga ki kim ergashsa u ham falo nima najot topadi bugungi kungacha odam alayhissalomdan boshlab bugungi kungacha yo'q qo'lga tushganingizni ko'ryapsizmi siz Yo'q, bu yerda ovqat haqida ketyapti nimag gapni aylantimi man o'sha o'tgan zamonni gapiryapman o'tgan zamonda-ku, hozir yemayapti deyapsizmi o'tgan zamonda-ku, o'tgan zamonda-ku, hozir najot topmayapti bo'ladimi bu yerda bitta inson uchun gap bo'lmayapti-yu, umumiy bu yerda qarangoddod t unaqa narsa ko'p Mozi aytiladi, muzori moi bu bilan uni farqi bor abror aka siz iso alayhisalomni jismi iso alayhissalomni jismi ovqat yemasdan yashmaydimekansuhbatimiz ham hodirgi suhbatimiz ham jonli efirda ketyapti anai youtube ketyaptimi ishqilib yo' o'chirishdi tamom bo'ldi endi menimcha qolgan birodarlarga ham shu hujjatjavob berinng sizlarga hujjat qoyim bo'ldi nimani javob beraman gapni qabul qilmayapsiz yo'q kanaa ana yakulani ular hmm. ovqat yemaydi degan ma'noni chiqaryapsiz u yerda ovqat ye hozir yeyaptimi şey yemayaptimi ovqat erdi hozirgini sizdan so'ramayapti hozirgi odam yo'qfaqat <laughs> faqat faqat ovqat yeyish bilan faqat ovqat yeyish bilan tirik bo'lmaydi barzaxdagilar ovqat yemaydi ular tirik nima barzax u boshqa narsa iso alayhissalom barzaxdami boshqa olamda olamdaiso alayhisaom barzaxda yo'q boshqa olamda u olam qanaqa olam u olloh biladi uni g'ayb olamda payg'ambar xabar bergan bizga yo' abror aka jasad haqida payg'ambarlarni jasadi haqida alloh taolo aytyapti ularni ovqat yemaydigan qilmadim deyapti jasad endi savol hozirgi kunda qur'oni karimda iso alayhisalom ovqat yer edilar ikki kishi uchun ishlatyapti maryam onamiz sizga savol sizga savol alloh subhanahu va taologa nisbatan zamon yuradimi yo'qmi Alloh taologa nisbatan zamon yurmaydi lekin iso alayhisalom uchun yuradimi damni oling endi iso alayhisalom bilamizki xudomi iloi bor xudo omasin iso alyhisalom isolom xudo qilib oldingizi kim, kim aytdi xudo dedi kim xudo e, de a siz hozir iso alayhisalomga ham zamon yurmaydi deyapsizda hzir gap yo'q xudoga nisbat beryapsizyo'q uni siz chiqarib olyapsiz mano i oddiy mman sizga iso alayhissalom oddiy ayting bitta xatoni ustiga yana xato shunaqa alloh subhanaa taologa zamon yuradimi dedim yo'q dedingiz man sizga bu yerda alloh taoloni zotiga nisbatan gap ketyaptimi meni jumlamni meni jumlamni eshitib keyin ma'no ayting o'zingiz to'qib olgan ahmadiylik tushunchangizni tiqishtirmang man aytyapman men hali ahmadiy sizga faqat quronni aytyapman olmayapsiz mana qarang aka oddiy ahmadiy sizga ahadiy uchtaloq qo'yganman aniq eshiting alloh subhanahu va taolo ko'tardi inson alloh subh taolo ko'tardi eshiting katta xolangizni katta xolangizni keltirgan joydan ah, yuqoriroq joyga ko'tardi eshiting alloh subhanahu va taolo ko'tardimi ha ko'tardi demak demak ollohga zamon yurmaydi olloh uni ovqat yey ilohiy sifat boshlanib ketdimi zamon yurmagani ollohga yurmaydi iso alayhissalomgachi yuradi a nima unda hozir kanani nima bu zamon yurmaydi deb aytyapsiz yo'q man ollohga yurmaydi deyapman yo'q Yo, Yo, bu yerda iso alayhissalom uchun gap ketyaptiku nimaga xudoni sifatini bu yoqqa aralashtiryapsiz yo'q olloh ko'targan shuning uchun ollohni sifatini aytyaman man s u nima bu yerda nima bog'lig'i bor просто oddiy sizdan so'raym iso alayhisalomni olloh taolo hozirgi kunda ovqat yemaydi deyapti qani hozirgi kunda qani kana yakulani taomi ular ovqat yer edilar nima degani qani qani yemaydi degani de hozir yema degani degan o'tgan zamonda aytyaptimi kana ular ovqat yer edilar hozir aqlingizni aqlingizni to'piga kirib qolganini ko'ryapsizmi qur'ondagi oyatdan asli tuda sizsmon tirik deb olib qurona uncha oyatlarni hattoki payg'ambarimiz so'zini o'zgartirishga majbur bo'lyapsiz agar agar o'tgan zamondagi gapni o'qib hozirgi zamonda demak unday emas desangiz qod afla mu'minunga ma'no ayt olmaysiz onasi onasi agar отдельно aytganda ham mayli edi onasini ham qo'shib aytyaptiku qani ikkalavsi ikkalasi ovqat yerdi degani o'zi aslida tagini surishtirsangiz ular ilohmas degan ma'noni beradi bo'pti ovqat yerdi iloh emas yerdi hozir yemaydimikan aka xullas sizlar uchtaloq taloq bo'lgan odamsizlar shu sizlarni bundan nimaga nimaga tuika kirib qoldingizmi tupikka kirib qoldizmi tupikka tiqib qo'ydimu sayyor tupikka tiqib qo'ydimu onangqaya qoshaman manga qarang ednimakera borbir ahmoqqa bir ahmoqqa besh soat tushuntirgan bilan tushunmasa nima qilish kerak ha bu yerd yo'q manga qarang ovqat yer edi deb aytib turib abror aka nima o'chirib qo'ydinglar yo o'zi chiqib ketdimi qolbdi co... y u... duhinglar yetmasdan o'chirib qo'yyapsizlar iso alayhissalom aytgan ha istrimil ahmaq deganlar ahmoqdan qoch deganlar sizlar ahmoq odamsizlar y nimagay tam desa ana ovqat yemaydi deyaptiku deyapti shunga ishonib yuribsizlar ovqatsiz o'zbekcha peревоd qilingchi mana oddiy xalq eshitsin mana o'zbek o'zbekcha перевод qiling nima degani ularaalani taoma nima degani ikkalalari taom ta yeyishardi kim ikkovlari ikkalardan murod kim iso bilan maryam onamiz ha demak maryam onamiz ovqat yeyaptimi yemayaptimi hozir demak degan gap yo'q ikkalasi taom yerdi ollohz maryam onamiz ham o'lgan ovqat yemaydi o'lganligligi uchun iso alayhissalom ham o'lgan shuning uchun ovqat yemaydi nimaga <mikimash> mana shu oddiy narsani buraorasiz hadema yo'q siz buryapsiz buryapsizu e, ovqat yer edi edi so'zi nima degani edi qod afla hal mo'minun nima degani ha u umumiy insonni buyogd mana men trik odamlar uchun ishlatilyaptiyu bu odam uchun hu bitta inson uchun ishlatilyapti ishlatilyaptid aflahal moinun bilan qod aflaal mo'un bilan nima farqi kattayu mo'mindan unaqa narsa ko'pda payg'ambar alayhissalotu vassalom merosga chiqib tushganlarida jannatda yurgan bilolni ko'rganlar hali tirik edi bilol albatta yo tirik edi ya'ni bu narsani siz kana yakulanidegan oyatni o'qib qur'onda ular taom yemas edi degan ma'noni chiqarishingiz faqat sizda xolos u ahmadiy bo'gan jamoada xolos haaytgan i isoni tiriltirishlik uchun hamma oyatni burib ti man tiriltirganim yo'q mutavotirn keltirdik qur'ondagi oyatla mutavotir hadisni ham tirik demagan imom ahid hla io qayta qayta o'ldi siz iso o'ldi degan dedingiz keltiring oyatdan mataisa degan narsani keltiring oyatdan keltiring holat degan nima degani arab tilida holat qayoqqa o'ldi deganimi o'tdi degani mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min rusul shu yerda khalat nima hmm. ma'nosi o'tdi degan undan oldin rasullar o'tgan o'tgan degan ya'ni o'lganmi yo'q o'lgan emas shunaqa nima dea kelgan ma'nosi siz siz o'tgandagi darsingiz bor sizga o'zingiz aytgansiz men siz shu so'zni eslatyapman aytgansiz holt yeah, holat so'zi yo'q men hozir to'xtangc qoching boshqa tomonga boshqa mavzu holat so'zi holat eshitib tursin masalan eshiting siz holat degani hozir o'zbekcha tushuntirib beray siz hozir ahmadiylikni ahmadiya ra ildiz man sizga ma'nosini holatni ma'nosini aytib beray siz ahmadiylikni targ'ib qilyapsiz hech narsaga erisha olmaysiz sizdan oldin qur'on va sunnatga targ'ib qilaman qanaqa qur'on va sunnatga targ'ib qilaman shuning uchun inshoalloh xudd shunaqa qani ko'ramiz so'zlaringizni o'zgartirishingizga harakat qilasiz man savol yo'q holat oddiy so'z sizaka oddiy so'z arab tilida siz xalqnio'zbektilida bitta ma'no qo'yib bering sizlar sizlar uchtaroq bo'lgan ummat Alloh akbar aka mayli bu ham Alloh taolo quronda aytadi la yaqilun aksariyat aql ishlatmaydi aka aql ishlatganlar haqni topadi aql ishlatmaganlar haqni topmaydi aql ishlatsak alloh taolo aytayapti iso alayhisalomdan oldin barcha payg'ambarlar o'tgan o'tgan qayga o'tib ketgan andijon mahallaga o'tib ketganmi yo'q younodan o'tib ketganmi siz holatni ham o'lim ma'nosiga ishlatyapsizmi hozir ha arab tilida holat so'zi sila ya'ni ila min degan so'zlar bo'lmasa bu aniq arab tilida hola ma'nosi o'lim buni siz ham aytgansizmaa ay o'zbekchada aytayda abdurahmon aka o'tib ketibdi desa nimani tushunasiz abdurahmon aka svetofordan narigi ko'chadan narigi tomonga o'tib ketdi man tushunaman ha agar svetaforni qo'shsam aa tushunasizda vor nimaga qz adabiy tilayo ana chegaradan nari yoqqa o'tib ketdi deb tushunaman a chegarani qo'shishingiz kerakda qo'shmasdan lekinuni qo'hmadaayt nima tushunasiz o'tsa ham vaziyatga qarab har xil ha vaziyat xuddi vaziyat xuddi vaziyatda iso alayhissalomdan oldingi payg'ambarlar qayerqa o'tib ketgan ya'ni vazifa vazifa qilib o'tgan ma'nosi birorta payg'ambar o'lgan emas birorta payg'ambarning jismi jasadi o'lganmas dunyoga qayerqa o'tib ketgan yo'q u o'tganligi hamma payg'ambarlar tirikmi jismi bilan hammasi tirik payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jismi bilan tirikmi jismi bilan tirik qabr qabrichi unda nimaga Kavrus, bu? kim buncha katta bunaqa jurat qiladiki vasallamni qabriga tiriklar ko'mgan o'zlarini o'zlarini hadislari bor payg'ambarlar pay'ambar ruhoniy tili deb ayting abror akao'endi qo'yingbu gapingizga ertaga odamlar kuladi shu gaplaringizni eshitib shunaqa darajada qarang shunaqa darajada tuukka kirib hozir hamma payg'ambarlarni tirik deyapsiz hammasi tirikda rasululloh aytgan jismi bilan bu dunyoga qaytib keladigan tirikmi yo ruhoniy tirikmi qaytib kelish nima qo'shyapsiz chunki siz iso alayhissalomni tirik qaytib keladigan tirik deb aytyapsiz iso alayhissalom xos İşte, evet. masala tamam. isa indalloh şey. <laughs> adam xos iso alayhissalom nimaga isoni misoli boshqacha qanaqa odamni misoliga o'xshaydi odam ham tirik unda odam ham tirik odam ham qaytib kelaimi qaytib kelmaydi tupikdan chiqish iloji yo'q yo'qqanaqa qilib iloji yo'q qaysi biringi gapirding hozir uchtala odam qaysi biring inshaolloh aka ertaga bu qo'yiladi avror aka yo'q o'zi qo'yilib turibdi qayta qayta o'zgartirasiz o'gartiqani o'zgartirganim qani o'zgartirgani hozir qarang hamma payg'ambarlar o'tib ketganmi iso alayhisalomdan oldingi hammasi o'tganmi qayerqa o'tib ketishgan katta xolangiznikiga dunyodan yo'q o'tgan degani o'tgan ea ch men achchig'ingizni ciqarib yuoryaanmi aka yo'q hech qanaqa achchig'im chiqmaydi sizlarni kalaka qilib o'tiribman shuning uchun katta xola xonadegan katta xola degani so'kindi degani nimasizni katta xolangiz nima avratmi yo'q haqoratmi yo'q yo'q haqorat emas haorat hozir sizga katta xolangiz deb ishlasam yoqrami manga <rôle>: yoqish <laughs> yoqmasligi boshqa masala haqorat emas qani oddiy haqorat bilam tan olginiz kelmaydid qanaqa odam aka q'yimaydi aoratktt katta xolangiz aytdi desam haqorat deb tushunasizmi aka qo'ying iltimos iltimosan yo uchtaloq deb haqorat deyaptiyu oddiy oddiy misol odamlar bilan gaplashyatib katta xolangnikiga desa hamma nima haqoratqilyapsan deydida imaa haqorat emas deb aytyapti bo'pdi ertadan mana shu qo'yamiz hammalar abror akani gairayotganlara katta xolang deb gapiraverilar normalni tushunar ekan deb bilaman ноrmaльni tushunasizmi katta xolang degan so'zni yo'q endi siz borku haligi kana yakulani toamni ana ovqat yemaydi deb tarjima qilgan darajada tupoysiz ukqrn biz ni nima a hozir ko'rinib qolyapti manga qarang iso alayhissalomdan oldin hamma payg'ambarlar o'tib ketganmi uni xalqqa qo'yib bering xalq o'zi biladi siz turing siz muhammad turasizhmadud ham kuchlimisiz man sizdan ham kuchliman sizni katta hoa mendan kuchli bo'lishingiz mumkin lekin shayx muhammad muhammad kuchlimisiz yo'q shayx muhammad nimaga siz aytganday tafsir qilmayapti bu oyatdi unda qaysi oyatda shu hozirgi ovqat yer edi degan oyatni a nima deyapti u kishi o'qingchi nima deyapti o'qib berib qo'ying ayo'siz yo'q yo'q siz o'qing endi endi только arabchasi borqivlami ha hozir o'qib beraman mana men o'qib beraman abror aka m men sizga o'qib beramanarora nima unga abror aka bu mana men turibman hozir qarang xolat so'zini yuz o'girdingiz katta xolang degan so'zni norмaльный so'z deb aytib yboryapsiz haqoratmase yo'q sizkatta xolan degani haqoratmi aka taf tavoffoni o'lim deb endi endi xolatni endih tavafodan men xudo xolasi ertaga montajlari hammasi chiqadi sizni xolat degan qaerlarda qanaqa ma'no qilganingizni o'zingizni so'ziz bor youtubda turadi o'tdi degan so'z arab tilida deysiz har doim aytasiz o'ti so'zi agar mana mana qoida bo'lmasa o'lim deb tushuniladi deysiz o'zbekchada ham xuddi shunaqa ho oh, vaziyatga qarab o'lim ma'nosi bo'lishi mumkin lekin boyagi gavaziyatna qanaqa keltiring hazratning ma'nosini aytingchi boyagi gapingiz ham yolgon bo'ldi Yana bitta yolg'oningizni aytib beraymi odamlarni aldagangiz yana bitta gapinizni aytib beraymi? sollallohu alayhi vasallam osmonga chiqib kelganda deb gapirdingizm ldadiz hozi sizunga aytib beraman payg'mbarimiz sollallohu alayhi vasallam osmonga chiqib kelganda, sollallohu alayhi alayhisalamni korgan deb aytib ketdingiz-ku boya no, ha <laughs> <yeni bir> <laughs> <yeni bir> <laughs> mana shu gapingizda am osmonga chiqib kelganda qanday tirik deyapsiz iso alayhisalomni nimaga unday deyapsiz nima deyapman payg'ambar sallallohu alayhi asallom osmonga chiqib kelganda iso alayhisalomni ko'rgan deyapsizku iso alayhissalomni ko'rganligi to'g'risida meroj hodisasida bor ha aytingchi oxirigacha nimani dokazat qilmoqchisiz bu y bu meroj voqeasidan ioom tiriyligiga hozir nima deganingizni o'ziz tushunyapsizmi tushunyapman siz bu boya aytib o'tib ketdingiz meroj voqeasida dedingiz meroj voqeasida dedingiz osmonga chiqib kelganlikda dedingiz yo'qozoq hozir u vaqea u ham boramiz sekin sekin hozir mana u yerda o'tib ketdi degan dege hech yoqa mazza qilib kraylik qarang hech yoqqa sizlarga qolat muqobil borolmayslar to'xtang to'xtang abror aka qochmang utaloq bo'lgan boyachiz chiqib keyati aka yo achchig'im chiqmaydi sizlarni sizlarni achishtirib qo'ydim sizlarni qanday qoidalarni hammasini buzyapsiz bitta insonni manga qarang tan beroring katta xola katta xolaniki degan so'z haqorat emas degizdirib yuborganimga tan berioring yo' yo'q haqorat emas qildingiz to'xtang qaytaring haorat katta xolanikiga degan haqorat emasmi katta xolanikiga demadim dedim katta xolangiznikiga dedim bo'pti ertadan sizga men katta xolangiznikiga desam haqorat deb qabul qilmaysizmi yo'q yo'q vaziyatga qarab ha нормально bo'ldi endi agar mana inshaalloh hamma xalqni mazasi borda ta'mi bor biladi bitta qay ketyapsiz desangiz katta xolangiznikiga ketyapman desa нормальны ekan siz uchun endi hamma katta xolangizniig deb gapirsin domla hop nima bo'ldi endi haqorat men aytmoqchi bo'lganim eshitib turganlaraziyatdan qochib ktam berib uboringlr mana shu eshitganlar iso alayhisalom o'lgan bo'lib chiqdi hodira endi va albatta holat degan nima degan odam men o'zi asli madan boshladimda abror aka unday iso iso alayhissalomdan oldin hamma payg'ambarlar o'tib ketgan qayerga o'tib ketgan ho'p doktor ehson degan odam birodarlar o'sha hozirgi suhbatda ruscha dalillarni keltirdi bu ahmadiylarni da'vatchisi bo'lgan g'iyosi katta xolasini katta xolasini burchagiga tiqib qo'ydi undan keyin o'zbekchada man bir xulosa sifatida keltirmoqchi edim nima he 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 duxlaring yetsa kellaring gaplashlaring yuzma yuz savol bitta bering domla iso alayhisalom hozir qayerda katta xolangiznikida xudoga payg'ambari haqida aytyapti manga qarang oddiy qarang iso alayhissalom qayerda desa xudo katta xolangiznikida deyapti aka siz menga qarang manga qarang bizdan hozir kso'radinlarda ellik marta javob bersak yana savol qilyapsiz nima dindan charchadingizmiyo'q yo'q ellik birinchisida aytamizki katta xolangnikida deymiz ellik marta aytdim deyapiz payg'ambarii aytib qo'ydi iso alayhisalom qayerdaligini qayerda dedi ha miraj voqasida ikkinchi osmonda yahyo alayhissalom bilan birga yonma yon turibdimi ho'p nimaga bilib so'rayapsiz ha endi qolgan ana shu ya bitta xolangiznikida deganim to'g'ri chiqdimi endi ana shunaqa bo'ladi yahyo alayhisalom ham tirikmi bilib bilib so'ragan odamni bilib so'ragan odamga shunaqa deydi yo'q to'xtang javob bermayapsiz yahyo ham hamma payg'ambarlar tirik hadis bor hamma payg'ambarlar h qaytib tushaimi yo'q qaytib tushadimi degan ikkinchi savol u iso alayhisalom qayti di ha yahyo alayhisalom bilan aalayhisalom bilan xayrlashib qaytib tushman endi kelaman men deb yo'q kim aytdi ho endi kelaman deb kim aytyapti buni hamma payg'ambarlar o'lgan payg'ambarlarni orasida turibdiku payg'ambarlar o'lmaydi e abror aka o'lmaydi payar salom qabrida tirikmi hozir abror aka payg'ambarlom qabrida tirikmiay mana shu abr nimaga sahobalar unda janoza o'qidi niegan dunyodan o'tdilar dunyodan o'tdilar barzox dunyosiga o'tdimi dunyodan barzax dunyosiga o'tdi endi barzax dunyosiga o'tganlar ya'ni, yani payg'ambarlar barzax dunyosiga o'tganlar qaytmaydi qaytmaydi ular ruhoniy tiriklar yo'q qabrda mana ahmadiylar bilan bizni farqimiz ahli sunna aytadiki qabrdagi odam nafaqat ruhi bilan balki jismi bilan ham javob beradi qanday desa bilmaymiz chunki sahiy hadis kelgan biz u yog'iga kirmaymiz g'ayb olami bu xuddi shu singari Oh, kaferen, de, Kabir a, o payg'ambarimiz kofi ham kofir azoblanayotgan bo'lsa qabrda qabr azobi uni ruhiga bo'lmayapti hozir jasadiga ham bo'lmai qanaqa tirik ana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamn tiriklar nimaga janozasini o'qib sahobalar ko'mdi dunyodan o'tdi dunyodagi tugadi mana shu so'zda turing dunyodan o'tdi iso alayhissalomdan oldingi hamma payg'ambarlar dunyodan o'tibdimi ha o'tgan hammasi o'tgan iso alayhissaloma dunyodan o'tganmi yo'q boshqa ya'ni barzax olamiga o'tmagan u kishi demak ashuning uchun aytingda iso alayhissalom ularga o'xshagan o'tmagan u boshqacha desangiz yana suhbat quraylik ularni misolini keltiuat yo'qki quradigan suhbat yo'qki sizlar bilan sizlar to'g'ri kelmasa olmaysizlar oyatni ham olmaysizlar yuqoridagi aka jumlani ham taslb kar sal zerikavdimda ozgina vaqt o'tkazay degandim xullas pishdingiz aka to'xtang odigiz iddagizni o'tirib o'sha iddani sanab o'tiravering loh lloh akbar sizlarga mana shu kifoya qiladi assalomu qiladiassalomu layumtub katta xolangiznikiga degan so'z haqorat emas degandan keyin tan berib qoring qaysi darajada inson haligi mutasib qarang ochiqdan ochiq oyatlarni ular ovqat yer edi ovqat yer edimi hozir yemaydimikan yer edi degan nima degani iso alayhissalom ovqat yer edi hozir yemaydi desangiz iso alayhissalomga ilohiy sifat beryapti xudoga zamon o'tadimi o'tmaydimi o'zimiz bilamiz iso alayhissalom xudoga astag'firulloh astag'firullohiazim ovqat yemas yana qur'onda aytyapti e muhammad sendan oldin biron bir, bir payg'ambarni jismini ovqat yemaydigan qilmadik iso alayhissalom ovqat yemaydi o'ldi oxiri taqalib taqalib o'zini youtubeda videolari bor xudo xohlasa ertaga men sizlarga tashlayman xola o'tib ketdi deyilsa bu majoziy ma'noda qayergaligi aytilmasa o'ldi degan ma'no beradi dedi hoz iso alayhissalomni oldida hamma payg'ambarlar <laughs> o'tganmi desam ha dedi di qayerga o'tgan desangiz bu dunyodan ketishgan bo'ldi xuddi shu so'z payg'ambar ayhi vasalom uchun ham ishlatgan ana shu yerga kelmasdan di bilib qoldi ana shunaqa moyda moyda surasini bir <laughs> yuz qirq to'rtinchi <laughs> oyatida <laughs> alloh subhanahu va taolo shunday deb aytadi qarang bu e, imom Maturidi matruddiy alayhi tafsir kitobida keladi bu e, imom maturuddiyni kitobidan ham iso osmonda tirilgan doкazat qilolmadi haligi qiyla so'zini odamlarni aldab mana imom matriddiyni so'zidedi hattoki u yerda o'zini fikrini emas iso osmonda tirik deganlarga raddiya qilib birinchi ularni fikrini keltirydi keyin e, abror Muxtor ali domla nima qildi qila degan so'zni de ushalib şey keyin oxiri tan oldi ha butun boshida imom Maturidi aytyapti dedi lekin oxirida kelib turib alu suoo jamoatining bir guruhi deb aytdi xuddi shunaqa eng katta dalil iso alayhisalomning vafot etganligiga bu kimlar uchun va aql ishlatganlar uchun inshaalloh Muhammadun illa rasul qad min rusul. Muhammad ham bir payg'ambar xolos. Qad min rusul. undan oldingi payg'ambarlar o'tib ketgan pay'ambar hilomdan oldin qancha payg'ambarlar hammasini o'tib ketgan deyapti afaimmat oqiilar nima agar muhammad o'lsa yoki qatl qilinsa mana yerda ham holat so'zini ma'nosini ifodalab qo'yadi дальше Prosta domla u yerga borishni xohlamay o'zi bildi shu yerga olib ketayotganini afa immat o'qitilar degani ya'ni agar muhammad qatl qilinsa yoki o'lsa orqanglarga qaytib ketasizlarmi ya'ni muhammaddan oldin hamma payg'ambarlar o'tib ketgan dedi xuddi shu so'zga imom matridiy rohmanali ning kitobida hasan Basri rohmanullah alaydan rivoyat qilib shunday deb shunday deb aytadi hozir guruhga tashlab qo'yayanhasan hasan Hasan Basri aytayapti: "Inna Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kana wallohi imama shakirin" shukur qilguvchilarning imomi bo'lgan abu bakr siddiq roziyallohu anhu shunday deb aytadi min qawmi Musa va Isa kanu rasulahu ahya'an sizlardan oldin uh, Musa va isoning qavmlari ham Musa va isolar tiriklik paytlarida so'zni qarang musa va iso tiriklik paytlarida ularni uh, yolg'onchiga chiqarasdi fa idha matu bas qachonki ular o'lgandan keyin matu so'zi bas ular o'lgandan keyin annahum ala dinihim va annahum va ular ollohni dininida mahkam turishdi uni tashab ketgan yo'q o'z bergan va'dalarida vafot turdi nima deyapti aynan shu muhammaddan oldin hamma payg'ambarlar o'tib ketgan hattoki Musa va iso ham o'tib ketgan deyapti mana hasan Basri bashdan imom Maturidiyning kitoblarida turibdi muso va iso matu o'lganidan keyin muso isolar o'lishgandan keyin haqiqiy o'lim haqida matu so'zi kelyapti ular xristian uh, dinini yoki ya yahudiy dinini tashlab ketmadi nimaga ey musulmonlar agar muhammad vafot etganidan taajjublanib sizlar yuz o'girib ketyapsizlar muhammad ham bir payg'ambar xolos va man muhammadin muhammad ham bir payg'ambar xolos undan oldin hamma payg'ambarlar o'tib ketgan mana ochiqdan ochiq açı. dalillar bor endi prosta har inson shu darajada nima bo'ladi ana doktor ehsoniga jiccha rus tilida ochig'i iloji bo'lmay qoldida lekin baribir shuncha nonoq rus tilim bo'lsa ham uni ham jirillab ketdi oxirida u ham unday de, bunday deb u ham dalil keltirolmadi hamma keltirayotgan dalillari qarasangiz o'ziga ko'tardi u e, boshqa payg'ambar shundaysiz yangi qoidan hatto ibn abbos roziyallohu anhui sahobalarni fikrini olib kelsa uni olmayman u qilgan bu qilgan deb o'zini arab tilini qoidasiga daje kerak bo'lsa arab tilini qoidasiga amal qilmaydigan aytyapti u slovarga qaramayman o'zini ma'ruzalarini qarasangiz ibn kecha men eshitib chiqdim shu doktor ma'ruzalarini qarasangiz fahriddin imom rozi dalillarini keltirdi rosa men o'ylabman atay ana shu kitobni kavla topib chiqdim o'i чтобы bu ko'p ishlatar ekan mожет hurmat qilib uni so'zini olarmikin desam yo'q uni ham olmadi uni u ham oddiy insonda u kim u kim deb сразу uni m inkor etib shuning uchun hayronman ishonmasanglar mana anhyoutu doktor ehsonni o'zini nimasi savol javobida bahslarida qarasangiz rosa dalil keltirdi nima deb keltirdi faxriddin imom roziy bunday dedi taqlid borasida bahs qilgan ekan faxriddin imom roziy bunday dedi ko'r ko'rona ergashishlik odamni jaholatga olib boradi dedi deb imom maturiddiyi nimani faxriddin imom rozi roziha so'zlaridan rosa dalil keltirdi men o'ylabman bu shuni oladi deb endi faxriddin imom roziy aytgandan keyin kelib aytyapti nima u babushka mabushka deb o'zi изд qilyapti yo o'zi bironta bir olimlarni so'zini olib kelmadi nabarot payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tavofani nima dedi mana iso alayhissalom uchun ishlatilgan so'zni o'zi uchun ishlatyapti nima dedi desangiz ruhini qabul qildi ruhini qanaqa qilib mana shu dunyodan oldi ketdimi ketdi iso alayhissalomn nimaga jismini qo'shib qo'yapsiz yani, unday o'ylang siz? yana o'zini qoidasini kirgizadi payg'ambarimizni fikriga payg'ambarimiz bunday tushungan biz bunday tushunamiz shunaqada qoidasi ibn abbos aytyapti mutavaiai yani o'lim deyapti desiz. yo'q u o'lim ma'nosini olsak va rofi uka ilayadan keyin bo'ladi ya'ni Alloh insonni osmonga ko'tarib olib keyinchi. Ya'ni xo'p, mana qoidani olsak lekin imom kiayani darajasi deyapti deyaptiyu desangiz yana yo'q u yana bu dalil pish bo'ladida Ya'ni oxiri ko'ryapsiz inson rosa qattiq mutaassis bo'lganda nima qiladi xotirjamligini yo'qotadida kerak bo'lsa katta xolangizniki degan so'zni ha bu normalni menga ham ishlataver deydi Talk